Vladimir Putin endi Ukrainada nima qiladi? U nimalarni o'ylayapti? Putinning maxsus harbiy amaliyoti rejaga muvofiq ketmayapti. Biroq ortga qaytish Putinga xos emas. Vladimir Vladimirovich Putin. Ammo bu. Спасибо. Прошу вас. Moskvadagi yig'inda o'sha Putin Kreml yetakchisiga ko'ra Rossiya jabrdiydi, Kiyev rasmiylari esa terrorchilardir. Yodga olganda esa Ukrainaga bostirib kirgan Rossiya bo'ladi. I don't follow them. Konstantin Rimchukovning gazetasi Rossiya mulozimlarini maxsus amaliyot fonida yadroviy qurol bilan qo'rqitishda ayblaydi. Unga ko'ra Putin dunyoda yangicha tartib istaydi. Keskinlik esa bu yaqin o'rtada yumshamaydi. He is authoritarian. U yadroviy davlatning avtoritar lideri. Bu mamlakatda mutlaq rahbar. He has some strong beliefs and perceptions. O'zi telbalarcha ishonadigan kuchli e'tiqod va tushunchalari bor. Endi esa ularning hayot mamot ekaniga ishona boshlagan. Putin Ukrainada yadroviy qurol qo'llashgacha boradimi? U xavotirli ishoralar qildi. Ukraina ishg'oli arafasida yirik yadroviy mashg'ulotlar o'tkazdi. Keyin G'arbni buning shunchaki popsa emasligi bilan ham ogohlantirdi. Putin mag'lubiyat degan narsani aqliga sig'dira olmaydi. If you'd run a country for 22 years like Vladimir Putin has. Agar siz ham Putinga o'xshab bir davlatni 22 yil boshqarib, tanqidchilaringiz ovozini o'chirib, muxolifatni yakson etgan bo'lsangiz, o'zingizni doim g'olib his qilib qolasiz. Bundan o'zgasini e'tirof etish esa yengilmas emasligingiz haqidagi noxush haqiqatni tan olishingizni anglatadi. Nazorat va muvozanat bo'lmagan, rahbarlari xalqqa hisob berishga o'zini mas'ul his etmagan davlatda Kremlni jilolash deyarli imkonsiz. The problem is that the system which was created in this muammo mavjud tizimning jamiyatni shakllantirmaganida. The society. There is a lot of very nice people in Russia. Rossiyada yaxshi odamlar juda ko'p, ammo fuqarolik jamiyati yo'q. Xuddi shu bois ham Rossiya qarshilik ko'rsata olmaydi. Hozircha esa Kremlga qarshilik faqat Ukraina va G'arbdan kelmoqda.